Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari. Mana xudo xohlasa bugun yana bir dumaloq apparatimiz Andijon viloyatiga yo'l olmoqda. Mana kech bo'lishiga qaramasdan apparatlarimiz yuklanib, xudo xohlasa ertaga ertalab yo'lga chiqib, ustanovkaga beriladi. Tanlangan qolplari. Apparatlarimiz atroflari nejaka bilan qoplangan, zavodskoy. Uni asosiy barabani birlik temirdan va uni zanglamasligi uchun maxsus 5 mm, ya'ni yarim santimetr maxsus pishavoy qoplama qoplangan. Umajenis maslahat cheklangan jamiyat. Siz aziz novoylar uchun doim xizmatdamiz. Tanlovda adashmanglar. Umajenis maslahat cheklangan jamiyati. Va Umajenis maslahat cheklangan jamiyati non apparatlar ishlab chiqarish sexi.